Merhaba salon dostlar. Biz 7-chi qavatdamiz. Hozir liftni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Lift doimo ishlab turibdi deyishdi. Xonadon egalari tekshirib ko'ramiz. 7-chi qavatdan liftni chaqirdim. Qani? Uje kelib qo'ydi. Yaxshi, zamonaviy liftlar qo'yilgan. 9 qavatlik dom bo'lyapti bugungi uyimiz, ya'ni domimiz. Shuni 7-chi qavatidan katta kvartiradan ko'ramiz. Marhamat. Yaxshi liftlar qo'yilgan. Demak, 7-chi qavatdagi podizimiz mana shunday ko'rinishda, devorlar travertin, oyoqdagilari mramor toshlardan foydalanilgan. Bugungi uyimiz 167 metr kvadrat ekan. Marhamat, ichkariga kiramiz, korobka holatdagi uy bo'lyapti. Bismillahir rohmanir rohim. Hovli olsammi, kvartira olsammi deb yurgan obunachilarimiz uchun mana xohlang hovli oling, xohlang kvartira, hammasi ichida bo'lyapti. Chunki juda ham katta площадь, 167 kvadrat bu juda katta narsa bo'ladi. 4 xonalik xonadon. Hozir biz prixoshka qismidamiz. Buni remontlari, demak, shikaturka holatda, elektromontajlari bo'lgan, santexnik montajlari ham bo'lgan ekan. Keling. Endi xonalarni ko'ramiz. Bugungi uyimizda sanuzel alohida joylashgan, marhamat. Hozir bu yerdan bitta hojatxonani ko'rishimiz mumkin yoki yuvinish xonasi. Mana bu yerda ham yana bitta xona bor. Buni hamon qilib foydalansak bo'lar ekan. Demak, bugungi uyimiz 4 xonadan iborat bo'ladi. Oshxona, katta zal va 2 ta spalni joylashgan. Hozir biz oshxonani tomosha qilamiz. Oshxonasi menga juda ham yoqdi. Buni 9-chi qavatida men remontligini chiqarganman. Agar kim eslolsa, xuddi o'shani korobka holatdagi uyi. Asosiysi bu yerda elektromontaj, santexnik montajlar bo'lgan. Mana do kontrni katyolga hamma montajlarni qilib qo'yilgan. Bitta katyolni qo'ysangiz, uyimiz chotki tayyor bo'ladi malyarkadan keyin. Derazalar yarim quruq shaklda bo'ladi, ko'cha tomonga qaragan. Bugungi manzilimiz Samarqand shahar Gagarin hududi va Shamyana hududi deymiz. Mana shu chorrahasida joylashgan Karimbek restoranidan o'tganda. Endi xonalariga o'tamiz. Hozir biz mana bu yerdan bitta spalnini tomosha qilamiz. Mana bu bitta yotoqxona bo'ladi. Deyarli hamma xonamizda deraza bor. Bitta xonamizda deraza tushmagan. Nozik ko'rsatib o'taman. Mana shu prixoshkaga tushadi bu derazasi. Mana bu yerda bitta kichiroq spalni bo'lyapti. Buni detskiy yoki vzrostli spalni qilish mumkin. Derazasi mana shu prixoshkada bo'ladi. Bu yerda ham yana bitta yotoqxona bor. Buni ota-onalar yotoqxonasi qilib foydalansangiz bo'ladi, chunki bu yerda juda ham katta joy bor, dushava kabina uchun ham joy bor. 9-chi qavat remontligisini kim ko'rgan bo'lsa, mana shu yerda o'zining alohida yuvinish xonasi ham bor edi. Buni ham bemalol o'shanday qilib bo'lsak bo'ladi. Demak, bu yerdagi derazalar donni orqa tomoniga qaragan, ko'cha tomonga qarab turadi. Rustam Shurvoni kim bilsa, aynan o'sha Rustam Shurvo choyxonasiga shunday derazalar qarab turar ekan. Aqua Plus 2 qavatlik. Marhamat, endi zalga o'tamiz. Zal prosta bomba, o'rtoqlar, bomba. Shokolad. Chunki panorama o'yini qo'ysangiz ham juda ham yarashadi. Endi panorama o'yini qo'yilmagan, abichni o'yinlardan qo'yilgan, lekin katta, juda ham katta derazalar bor. Agar siz bu yerga bularni olib tashlab panorama o'yini qo'ysangiz, vau, dahshat uycha bo'ladi. Bu mehmonxonamiz bo'lyapti. Xo'p. 7-chi qavat kadastr bor, 167 metr kvadrat, shahar markazida joylashgan 9 qavatlik liftlar ishlab turibdi. Bu uyimizga 80 ming dollar pul so'ralyapti, yana kelishtirib beriladi. Ipoteka va ko'p asroshga to'g'ri kelmas ekan, naqd pulga sotiladi. 80 ming oxirgi baho emas, kelishtirib beriladi. Agar kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib, kanalimizda mehmon bo'lsak, obuna bo'lishni unutmaymiz. Qo'llab-quvvatlash esdan chiqmasin, hammaga chiroyli uylar nasib qilsin. Katta rahmat.